Kuyov, qo'lingiz ancha kelishibdi. Tayyormisiz, dadajon? Qani? Yo'q. Qani? Yebi. Yebi. Qani? Oyog'i granatasi ketdi. Dadajon, hozir siz bilan bitta o'yin o'ynaymiz. Stol ustida ikkita stakan bor. Bittasida suv, bittasida zahar. Suv ichsangiz ko'proq yashaysiz. Zahar ichsangiz насмерть o'lasiz. Qaysi birini tanlaysiz? Stakan bitta-ku. Suv man ichib o'ldim. Boshqa variantim yo'qmi? Bor albatta. Samosolda bosib o'tib ketaman, tirik qolsangiz baxtliz. Tinchlikmi, sen, nima bo'ldi? Hamsoya kuyov mani o'ldirmoqchi. Nimaga o'ldiradi? Niyatini bilib qoldim. Uy joylarimni olmoqchi, mani o'ldirib. Vasiyat sizga qoldirmoqchiman. Menga biron nima bo'lib qolsa, uy joylarim, mashinalarim sizniki. Jonajon qo'shnimsiz. Rostmi? Sizga qoldiraman. O'z yoshligida buvragi shamollagan. Bitta yaxtak suv bersangiz, shamollab o'yladi. Bering, tamom. Tushunmadim, siz nimaga mani ishimga qatishyapsiz? Hey, o'zim просто sizga yordam berasim keldi. Yomon ko'raman-da mana qaynotangni. Bo'ldi, qaynotam hamsoyasi. Ay. Qo'ynimda ilon saqlab yurgan ekanim.